وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنفُسَكُمْ مَا أَنَا بِمُصْرِخِكُمْ وَمَا بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لأمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما. İnsanlar için birinci orunda düşman bo'lgan insanlarni cehennemge kirişige birinci orunda talabgar ve umidgar bulgen şeytan hakkıda ve bu şeytanın insanlarını kendi yollar bilen eldeşligi ve bu insanlarını kaysı hileler bilen uzu bilen cehennemge alıp getiş hakkıda yapleşken edik. Mana şu dersimizni devam etip bugün Şeytanın 40 planının 31'siga kelib to'xtagan ekanmiz. 31'si müşriklerini o'zlarining shirkida qolishlikka ve o'zlari qilayotgan shirk amallarini ularning ko'ziga chiroyli qilib ko'rsatishga urinishlik. Alloh azza va jalla Naml surasining 24-oyatida aytdiki: وجدتها وقومها يسجدون للشمس يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. الله عز وجل بو آيات أرقلة هدهدني سليمان عليه السلام جاء ألب كيلجان خبرنا بزجاء so'zlab berib aytdiki, men ularni qavmini quyoshga sajda qilayotgan holatda topdim. Allohdan boshqaga quyoshga sajda qilayotgan bu qavmga shayton ularning qilayotgan amallarini chiroyli qilib ko'rsatdi va ularni haq yo'ldan to'sib qo'ydi. Bular hidoyat topmaydilar. İnsan haq yoldan tosilganidan keyin va o'zining qilayotgan amalini to'g'ri deb o'ylaganidan keyin haqiqiy yo'lga kira olmas ekan. Chunki u o'zining qilayotgan amalini to'g'ri deb o'ylaydi. Biz oldingi darslarimizda aytdikki, islom dinidagi bid'at ishlarini, islomda bo'lmagan ishlarini zarari islomda man qilingan gunoh ishlardan ham ko'ra qattiqroq deb aytdik. Chunki inson bu gunoh ishlarining gunoh ekanligini biladi. Bir kun kelib shu gunohiga tavba qilib bu gunohidan to'xtashi mumkin. Lekin bid'at ishlar ularning ko'ziga chiroyli ko'ringanligi uchun bu bid'at ishlardan to'xtamaydi. Natijada bu bid'at ish to'xtovsiz ravishda davom etib ketaveradi va inson hatto bundan tavba qilmasdan o'tib ketadi. Shuning uchun dinimizda yangi qo'shiladigan, dinda bo'lmagan ishlarni, bid'atlarning zarari gunohlardan ham kattaroq hisoblanadi.
Bu ayette ham şeytan bularının qilayotgan amallarını shunday chiroyli qilib ko'rsatadiki, hattoki bular shu amallaridan tavba qilmasliklari uchun, hidoyat yo'liga kirib qolmasliklari uchun. Demak, shaytonning 31-chi plani insonlarni o'zlarining shirklaridan to'g'ri yo'lga o'tib ketmaslik uchun ularni qilayotgan shirklarini chiroyli qilib ko'rsatishlik. İnsanlarının kabristanlarına barışını çıraylı kılıp kursatışlık. Evliyalardan, pirlerden soruşluğunu çıraylı kılıp kursatışlık. Kabirler etrafı da her hıl bid'at ve şirk bulgen emellerini çıraylı kılıp kursatışlık. Bu şeytanın emeli iken. Eğer de biz hayatımızda kabirlerine barıyatken, evliyalarının mazarlarına barıyatken, ularni ziyorat etib borib har xil islomda bo'lmagan, nafaqat bo'lmagan, islomda qattiq man qilingan ishlarni shu mozorlarga borib qilayotganlar bilib qo'ysinki, bu bizni jahannamga olib ketmoqchi bo'lgan shaytonning qilayotgan amali ekan. 32-si odamlar orasida ularni bir-biri bilan mushlashib, urishib, hatto ularning orasida o'limni ham paydo qilishga qiziqtirishlik. Insonlarni bir-biridan o'ch olib, bir-birini urishlikka va hatto bu urush natijasida o'ldirib qo'yishlikkacha oborishga qiziqtirishlik. Alloh azza va jalla Qasos surasining 15-chi oyatida bu haqida xabar berib: "Va dakhalal madinata ala hina ghaflatin min ahliha" فَوَجَدَ فِيهَا رَجِلَيْنِ يَقْتَتِلَانِ هَذَا مِنْ شِيَعَتِهِ وَهَذَا مِنْ عَدُوِّهِ فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيَعَتِهِ عَلَى الَّذِي مِنْ عَدُوِّهِ فَوَكَزَهُ مُوسَى فَقَضَى عَلَيْهِ قَالَ هَذَا مِنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ عَدُوٌّ مُضِلٌّ mubin. Musa alayhisalomning hayoti haqida Alloh azza va jalla bu qissada bizga xabar berib aytdiki, Musa alayhisalomning kechqurun butun aholi tinch bo'lib uxlab yotgan, dam olayotgan paytida u shaharga kirib keldi. Va kirgan paytida ikkita odamning janjallashayotganligini ko'rib qoldi. Ularning birisi o'zining qavmidan va ikkinchisi dushman qavmidan edi. Shunda o'zining qavmidan bo'lgan inson bundan yordam so'rab iltimos qildi. Dushmanga qarshi o'zini himoya qilishlikni Musodan so'radi. Musa alayhisalom o'zining qavmiga yordam berishlik uchun dushman qavmidan bo'lgan kishini oldiga borib unga bir musht tushirdi. Va mana shu mushti u insonni o'ldirib qo'ydi. Musa alayhisalom xohlamagan edi o'ldirishni, lekin o'lib qoldi. Va shu paytda Musa alayhisalom mana bizga bildirib aytdiki, Alloh azza va jalla uning so'zini Qur'onda bizgacha, hatto qiyomat kunigacha saqlab qo'yib aytdiki, bu ish, bu janjal, odamlarni urishlik shaytonning amalidir. U yo'ldan adashtiruvchi, ochiqdan ochiq dushmandir dedi. Bizning mushlashuvlarimiz bu shaytonning vasvasasi va shaytonning amali ekan. Bizning hayotimiz manmanlikka to'lgan, kibrga to'lgan bu hayotimiz, bir inson bir shaytonning qutqisi bilan bir haqorat qilib qo'ysa, buning haqoratining evaziga biz albatta unga mush ko'tarishligimiz lozim deb o'rgatadi. Mush ko'targan paytida buning oqibati mayib majruhlikka va hatto borib o'limga ham oborib qo'yishligi mumkinki, buning sababidan inson katta gunohlarga uchrab qolishligi aniq. Agar bu musulmonlar orasida bo'ladigan bo'lsa, payg'ambar alayhisalotu vasallam mu'min kishini so'kishligi va mu'min kishini urishligi bu u kishining fosiqligidir dedi. Fosiq insongina mu'min kishiga qo'l ko'taradi.
uni o'ldirish esa kufr amalidir dedi. Biz bir ikkinchi bir kishini urushlikka qo'l ko'tarishdan oldin shuni boshimizga keltirmoqimiz kerakki, bu insonga qarshi bizni qo'l ko'tartirayotgan bu shaytondir. Chunki bu orqali oramizga dushmanlik solmoqchi, oramizni buzmoqchi. Aslida bir bo'lgan otamiz va onamiz Odam alayhissalom va momo Havodan bo'lib qarindosh bo'lgan insonni bir-biriga dushman qilib, aka-uka birodarlarni bir-biriga mana shu urush orqali dushman qilmoqchi bo'lyapti. Mana bu narsani qo'l ko'tarishdan oldin yoki insonni haqorat qilishdan oldin o'ylaylikki, men hozir shaytonning buyrug'i bilan so'kiyapman. Men hozir shaytonning buyrug'i bilan qo'limni ko'taryapman. Agar shu so'kishda va urushda davom etadigan bo'lsa, shaytonni nihoyatda xursand qilib, uning yordamchisiga aylanib qoladi. Musa alayhissalom mana shu shaytonning vasvasasiga uchrab, millatchilik, o'sha o'zining millatidagi insonga yordam beraman deb bir insonni o'ldirdi va bu shahardan qochib ketishlikka, boshqa joylarga ketib qolishlikka sabab bo'ldi. Shaytonning maqsadi shu edi. 33-chisi insonlarni asli tugi bo'lmagan, botil bo'lgan, noto'g'ri bo'lgan taqlidga, urf-odatlarga chaqirishlik. Insonlarning ota-bobomning yo'li ko'dib, ota-bobosining yo'liga chaqirishlik. Tagi tugi bo'lmagan, asosi bo'lmagan ota-bobolarining yo'lini tutishlikka chaqirishlik. Bu ham shaytonning amali bo'ldi. Alloh azza va jalla Luqmon surasining 21-oyatida aytdiki: "Va iza qina lahum ittabi'u ma anzalalloh qalu bal nattabi'u ma wajadna 'alayhi aba'ana" أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ Agar ularga aytilsa, Alloh azza va jalla nozil qilgan, Alloh tushirgan bu Qur'onga ergashinglar degan paytda ular aytadiki, yo'q, biz o'zimizning ota-bobolarimiz tutib kelgan yo'lga ergashamiz. Agarda sizlarni shayton bu ota-bobolaringning yo'li sababli jahannamning azobiga chaqirsa ham, shunda bo'lsa ham ergashaverasizlarmi? Alloh azza va jalla bizga xitob qilib aytyapti. Shayton chaqiryapti ularga bu yo'l orqali. Ota-bobolarimning tutgan yo'li shariatga to'g'ri keladimi? To'g'ri kelmaydimi? Lekin buni ota bobom ushlagan, men shuni qamasam bo'lmaydi degan odamlar bilib qo'ysinlarki, buni shayton ularga qildiryapti. Chunki bular ota bobolarining yo'lini tutishlik bilan Allohning shariatiga qarshi chiqqan paytida Allohning g'azabiga uchraydi. Allohning g'azabiga uchraganidan keyin bu qavm dunyoyu oxiratini kuydirib tashlaydi. Bugungi kunda biz eshitayotgan shariatga qarshi bo'lsa ham ota-bobolarimizdan qolgan deb bo'layotgan narsalar bugungi kunda chiqqan narsa emas. Qadim-qadimdan shayton bu yo'lni hamma kofirlarga o'rgatib kelgan. Hamma davrda, har bir payg'ambar davrida payg'ambarlar kelib, Alloh azza va jallaning Qur'onini, Alloh azza va jallaning vahiylarini yetkizgan paytida har paytda odamlar o'zlarining asrlar bo'yi o'rganib qolgan taqlid odatlarini tutishib olib kelingan oyatlarni qabul qilishmasin. Bu kofirlarning amali edi. Mushriklarning amali edi. Haq kelgan paytida, Alloh va uning elchilarining so'zi kelgan paytida ota-bobolarining yo'liga qarshi chiqishdan qo'rqib, haqqa ergashmaslik bu Allohning dushmanlarining yo'li edi va shaytonning vasvasasi edi. Agar biz eshitadigan bo'lsak, haq kelgan paytida
qanday qilib men bu ota babam tutib kelgan yo'lni tashlayman deyotgan bo'lsa, bu gapni ming minglab yillar bo'yi Allohning dushmanlari qaytarib kelyapti. Va qiyomatgacha kimki kofir bo'lishni xohlasa, mana shu so'zni qaytarib kelaveradi. Bu so'zni eshitayotgan odamlarga bu so'z og'ir botishi mumkin. Nimaga siz bizni ota-bobolarimizni haqorat qilyapsiz deyishi mumkin. Biz ota-bobolarimizni haqorat qilayotganligimiz yo'q. Biz Alloh taologa va uning elchisiga qarshi bo'lgan ishlarni qilayotgan odatlarga qarshi chiqyapmiz. Chunki buni ota-bobolar emas, buni shayton qildiryapti. Agar insonning ota-bobolari solih odamlar bo'lgan bo'lsa, payg'ambarlar bo'lgan bo'lsa, unda payg'ambarlarni ota-bobomning yo'li deb tutishlik bizga albatta farz. Agar u payg'ambarlarning yo'li bo'lsagina. Lekin payg'ambarlarning yo'liga xilof bo'ladigan yo'llar bo'ladigan bo'lsa, bularni shayton yo'li deb men emas, Alloh azza va jalla bizga Qur'onida o'rgatdi. Bir emas, juda ham ko'p oyatlarda mushriklar o'zlarining qilayotgan amallarini buni ota-bobolarimizdan qolgan yo'l deb oqlayotganligini bildirdi. 34-chisi odamlarni bu dunyo bilan, bu dunyoga bo'lgan muhabbat bilan oxiratni esdan chiqartirish. Dunyoga bog'lanib, dunyoga hirs qo'yib, muhabbat qo'yib, oxirat amallarini qildirmaslik va oxirat amallarini qilishga chaqirilgan paytda ularning xayollariga dalilsiz bo'lgan so'zlarni olib kelishlik. Alloh azza va jalla Fotir surasining 5-6 oyatlarida bu haqida gapirib, ya ayyuhannas inna va'dallohi haqq fala tag'urrannakumul hayatud dunya وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ اِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوٌ فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًا Ey insanlar! Allah'ın sizlerge bergen vadesi hak. Allah'ın sizge etken sözleri mumun bulup Allah'ın yoludan yürselerin cennetke kirişlerin va Allohga qarshi chiqsalaring jahannamga ketishlaring haqida bergan va'dalari haqdir. Sizlarni shayton bu dunyo bilan aldab qo'ymasin. Va shayton Alloh taolo qilgan gunohlaringni bari bir kechirib yuboraveradi deb vasvasa qilib, Alloh aytmagan so'zni aittirib, sizlarni ishontirib dunyo bilan aldab qo'ymasin. Chunki shayton sizlarga düşman, uni o'zlaringa düşman qilib olinglar. Sizlarga dunyoga sig'inib, dunyoni ortidan yugurishlikka chaqirayotgan va shu dunyoni yig'ishda qilayotgan gunohlaringni Alloh kechib yuboraveradi deb gapirayotgan u shayton sizlarning dushmanlaringdir. Bunga quloq solmanglar. Bu so'zlarga e'tibor bermanglar. Shayton ham jinlardan, ham insonlardan bo'ladi. Agar ki jin bo'lsa, insonning xayoliga mana shunday narsalar olib kelayotgan bo'lsa, inson a'udhu billahi minash shaytonir rojim deb o'zini bu jin shaytonlardan qutqarishligi mumkin. Lekin eng xatarlisi bu insonlar qiyofasidagi shaytonlar. Bu insonlarning ichida yurgan shaytonlar. Bular insonning qulog'iga Alloh aytmagan so'zlarni ayttirtiradi. Bu topgan boyliklaringdan Allohning yo'liga sadaqa qilib yuborasan deydi. Bu boyliklaring bilan hajga borib kelasan. Bu boyliklaring bilan islomga xizmat qilasan, Alloh kechirib yuboradi, ozgina gunoh qilsang nima bo'pti deydi. Agarda Allohning yo'lidan to'sib, dunyoga gunoh bo'lsa ham qiziqtirib chaqirayotgan bo'lsa, bu odamlarning ismi do'st, qarindosh, maslahatchi emas. Bular inson qiyofasidagi shaytondir. 35-chisi mu'minlarni islomni qabul qilganlaridan keyin islomni haq ekanligini bilib, kufrni, jahiliyatni
tashlaganlaridan keyin qaytadan ularga kufrni, jahiliyatni chiroyli qilib ko'rsatib, ularni qaytadan kufrga qaytishga qiziqtirish. Shayton bu insonlar islomga kirmaslaridan oldin shaytonning do'stlari edi. Bu shayton do'stlaridan ajralganidan keyin qaytadan yana shu o'zlarini kufriga qaytarishlik uchun jahiliyatda qilib yurgan gunohlarini go'zal qilib ko'rsatadi. Men shu jahiliyatda mazza qilib qizlar bilan yurar edim, digizdiradi. Unga kelib, mana sen islomga kirding, endi qizlar bilan yura olmay qolding. Mana islomga kelib, endi kayfu safo qilib mas qiladigan ichimliklarni icha olmay qolding. Islomga kelib ko'p mazza qilib yurgan odamlarga o'xshab mazza qila olmay qolding. Shu eski yo'lingga qaytganing ma'qulroqmikan degan bir vasvasalar bilan uni qaytadan kufrga qaytarmoqchi bo'ladi. Ba'zi bir islomga kirib turib, shundan so'ng yana o'zining jahiliyatiga qaytgan insonlar, bular shaytonning bu aldoviga aldanib, uning vasvasasiga uchgan odamlardir. Alloh azza va jalla Muhammad surasining 25-oyatida aytadiki: "Innal ladina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum." Haq aniq bo'lgandan keyin, bularga botil bilan haqiqat ko'ringandan keyin va haqiqatni bilganlaridan keyin bu haqiqatni qaytadan tashlab orqasiga qaytib ketuvchilarga, ularga shayton ularning shu islomni tashlab qaytadan jahiliyatga ketishini chiroyli qilib ko'rsatadi va ularni puch xayollarini, xom xayollarini, umidlarini yanada cho'zdiradi. Demak, inson haq yo'lga kirganidan keyin shuni bilmog'i lozimki, uni bu haq yo'ldan qaytarishlik uchun shayton hali ko'p ishlarni amalga oshiradi. O'zining eski jahiliyatdagi rohat kunlarini esga soladi. Jahiliyat paytidagi qilib yurgan janjallarini, urushlarini, to'polonlarini, gerdayib yurganlarini, takabburlik qilib yurganlarini, nohaq insonlarning moli mulkini yeb yurganlarini, mazza qilib gunoh qilib yurganlarini esga solib, shunga havasini keltirtirib, yana qaytarib shu kufr yo'lga olmoqchi bo'ladi. Alloh azza va jalla bu Qur'on osha bizga bu shaytonning nayranglarini bekordan bekorga bildirayotgani yo'q. Alloh, ko'zlaringni ochinglar. Hidoyatga kelganlaringdan keyin, haqni bilganlaringdan keyin albatta sizlarga shayton kelib eski ishlaringni yaxshi qilib ko'rsatib, yana qaytadan o'sha jahiliyat kunlaringga qaytarmoqchi bo'ladi. Agar u shaytonga yengiladigan bo'lsalaring, unda mazza qilib shayton bilan jahannamga ketaverasizlar. 36-si, odamlar orasida har xil mishmish, har xil shivirlashib bir-birlarini ustidan gaplashlikni borliqqa keltiradi. Va bu shivirlashib gaplashishlik odamlar oldida boshqa birovdan gap yashirib gaplashishligi natijasida insonlarning ko'ngliga har xil shak shubha soladi va bu shak shubha orqali odamlarning orasini buzadi. Ularning orasiga har xil fitnalar va yomon fikrlarni olib kiradi. Alloh azza va jalla Mujadala surasining 10-oyatida: "Innaman najwa minash shayton liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'a illa bi'iznillah." Odamlar oldida bir-birlari bilan shivirlashib, boshqalardan gap yashirib gaplashishlik bu shaytonning amalidir. Bu shaytonning ishidir. Chunki shayton bu shivirlashish orqali boshqa odamlarning ko'ngliga har xil g'ulg'ula soladi. Ularning oldiga kelib, "Bular
bir nima deb bizdan gap yashiryapti. Ehtimol seni g'ibatingni qilayotgan bo'lishi mumkin degan gaplarni olib kelib bu insonlarning g'azabini keltiradi. Alloh azza va jalla aytibdiki, bu shivirlashib gaplashlik shayton amali bo'lib, iymon keltirganlarning xafa qilishlik uchun shayton tomonidan qilingan ishdir. Albatta, bu shaytonning amali Allohning izni bo'lmasa hech kimga zarar yetkazuvchi emasdir. Faqat Alloh xohlasagina zarar keladi. Bu shivirlashlar bilan ular mu'minlarning xafa qilmoqchi bo'ladi. Shuning uchun payg'ambar alayhisolatu vasallam odob axloqni o'rgatgan paytlarida 3 kishi birga bo'lgan paytida 2 kishining alohida shivirlashib gaplashligini qaytarganlar. Chunki bu shaytonning vasvasasiga sabab bo'lib, 3-chi birodarining xafa bo'lishiga olib keladi. Shayton xuddi shuni kutib turgan bo'ladi. 2 kishi ajrashib, shivir-shivir boshlagan paytida 3-chisining ko'ngliga albatta shayton kelib, g'ulg'ula solib, ularni yomon ko'rsatmoqchi bo'ladi. Shuning oldini olib biz payg'ambar alayhisolatu vasallamning o'rgatgan axloq adoblariga amal qiladigan bo'lsak, inshaalloh shaytonning bu plani ehtimol amalga oshmasligi mumkindir. 37-chisi odamlarni Alloh taologa kufr qilishlikka qiziqtirish. Alloh azza va jalla Hashr surasining 16-chi oyatida كَمَثَلِ الشَّيْطَانِ إِذْ قَالَ لِلْإِنْسَانِ كُفُرْ فَلَمَّا كَفَرَ قَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِنْكَ Huttu şeytan misali ki, insanga bu şeytan eytedi ki, Allah'a küfür kildir. Eğer de insan şeytanın bu vesvesesine kirip küfür kildir edigen bulsa, şundan ki şeytan eytedi ki, men sendan bariqman. Mening senga aloqam yo'q. Men sendan bezorman. Men kofir emasman. Sen kofir bo'lding. Men bu ishga aralashmayman. Qilarishdi, shayton qildi. G'ulg'ulani shayton soldi. Inson bu g'ulg'ulaga uchgandan keyin shayton aytdiki, "Men bu yerda aybdor emasman. Meni bu yerda hech qanday xizmatim yo'q." Insonlarni kofir bo'lishlikka chaqirayotgan insonlar bu shaytonning yordamchilari va malaylar. Faqat shaytongina Alloh taolaga kofir bo'lishlikka chaqiradi. 38-chisi mushriklarning ko'ngillariga Qur'onni bu Allohning so'zi emas, bu shaytonning so'zi, bu yolg'on so'zlar deb vasvasa qildiradi. Allohning so'zi deb ishonib qolmasligi uchun har xil gaplarni to'qib ishontiradi. Takvir surasining 25-chi oyatida Alloh va ma huwa biqawli shaytonir rajim. Bu Allohning so'zi shaytonir rajimning so'zi emas. Bu Allohniki, shaytonniki emas deb shaytonning bu vasvasasiga raddiya qarshi javob beryapti. Biz eshitib qolamiz ki, Allohga ishonmagan insonlar Alloh taolaning kalomi haqida bu Muhammadning so'zi deyishadi. Muhammad degan bir juda aqlli inson bo'lgan emish. Shu inson o'sha paytdagi eng zakovatli buyuk bir dohi bo'lgan ekan, ana shu odamlarni birlashtirib, arablarni birlashtirib bitta davlat tuzaman deb mana shu kitobni yozganimish deyishadi. Bu gaplarni shaytongina ularning ko'ngliga vasvasa qilib soladiki, hattoki bu Allohning so'zi deb ishonib qo'yishmasin deb. Aslidagi ular Allohga ishonmaydi, lekin shayton har ehtimolga qarshi xayollariga ham kelib qolmasin, bu Muhammadning so'zi emas degan so'z. Bu insonning, hatto bu shaytonning ham so'zi degan fikrni shaytonning o'zi insonlarga olib kelar ekan. 39-chisi odamlarni sehr orqali yo'ldan adashtirish. Shayton o'zining askarlarini insonlarni adashtirishlik uchun xizmatga soladi. Folbin va sehrchilarga
xizmat ko'rsatib insonlarni adashtiradi. Alloh azza va jalla Baqara surasining 102-chi oyatida "Valakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr" Shaytonlar odamlarga sihr o'rgatib kofir bo'ldilar. Sihrgarlik, sihr bilan shug'ullanishlik bular shaytonning amali bo'ldi. Va shayton odamlarga buni o'rgatdi. Nima uchun o'rgatdi? Agarda insonlar bu sihr bilan shug'ullanadigan bo'lsalar, ular ham kofir bo'lishlarini bilganligi uchun. Sihr bilan shug'ullanayotganlar bular Allohning dushmani va shaytonning do'stlaridir. Shu sihrchi folbinlarga borayotganlar bular shaytonning oldiga, shaytonning yordamchilarining oldiga bormoqdadir. Ko'zlaringni ochinglar. Alloh taologa qarshi folbin sihrchilarni oldiga bora ko'rmanglar. 40-chisi kofirlarni gunohlarida doimo bardavom bo'lib turishlikka qiziqtirishlik. Shayton qo'rqadiki, agar kofirlar biror bir gunohdan to'xtab aqllarini ishlatadigan bo'lsa, haqni ko'rib qo'yib qo'ymasin. Doimo shu adashishlikda gunohda adashib yursin deb ularga gunohlarini doimiy ravishda davom etishlikka qiziqtiradi. Alloh azza va jalla Maryam surasining 83-chi oyatida xabar berib Alam tara anna arsalna ash-shayatin 'alal kafirin ta'uzzuhum azza Ko'rmaysanmi ularniki? Biz ularga shaytonlarni yuborib qo'ydik. Ular kofirlarga kelib ularning gunohlarini ko'proq qilishga qo'zg'atib turadi. Bu qo'zg'atuvlari sababidan ular har doimo gunoh bilan avora bo'lib yuradilar. Shaytonning asosiy ishi mu'minlar bilan. Lekin ba'zi ishlarida kofirlar haqiqatni tushunib qolmasligi uchun ularga o'zlarining kufrlarini chiroyli qilib ko'rsatib, gunohlarini davom ettirishlikka qiziqtirib turar ekan. Hattoki haqiqatni ko'rib qolmasinlar uchun. Biz quyida hammasi bo'lib shaytonning 40 ta planini ko'rib chiqdik. Alloh azza va jalla mana shu shaytonning planlaridan bizni o'zi saqlasin. Shaytonning bu qilayotgan nayranglari agarda o'zimizning hayotimizga bundoq yaxshilab qaraydigan bo'lsak, har birimizda har kuni shaytonning u yoki bu nayrangi amalga oshmoqda. Bizning ustimizda shayton o'zining planlarini bajarmoqda. Mana shuning uchun ham bu planlarni aytib o'tdikki, shunga ehtiyot bo'lishlik uchun. Xo'p, bu shayton o'zining planlarini insonlar ustida amalga oshirib bo'lgandan keyin buning maqsadi nima? Alloh azza va jalla bu shaytonning yo'liga yurib bo'lgandan keyin hosil bo'ladigan natija haqida Qur'oni Karimda xabar berdi. Ibrohim surasining 22-chi oyatida Alloh aytdiki: Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli birodarlar, ba'zi texnik sabablarga ko'ra bu darslarni oxirigacha yozib yetkaza olmaganligimiz uchun sizlardan uzr so'raymiz. Lekin ilm talabida Alloh va Rasulini aytganini amalga oshirib, bu ilmlarga amal qilishlikka harakat qilayotgan barcha birodarlarimizga shu yozib ulgurilgan qismi ham yetarli darajada ibrat bo'ladi degan umidda to'liq bo'lmasa ham darslarni yetkazishlikka qaror qildik. O'zlaringizni solih duolaringizdan qo'ymasligingizdan umidvormiz. Alloh azza va jalla barcha amallarimizni xolis qilsin. Eshitganlarimizga esa amal qilishlikni Alloh muyassar aylasin. Subhanakallohumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astag'firuka va atubu ilayk.